Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbek san'ati yana bir og'ir judolikka uchradi. Filmlarda o'zining qoyil maqom rollari bilan muxlislarining e'tibori markaziga tushgan aktyorimiz. Aniqrog'i, ustoz aktyorimiz Anvar Kenjayev bugun vafot etdi. Bu haqda juda ko'pchilik Instagram sahifasi va Telegram kanallari orqali xabar bermoqda. Ustoz aktyorimiz sizga 2010-yilda suratga olingan Ada emas, Dada. 2012-yilda Endi dadam bo'ydoq. 2014-yil yana boshlandi. 2015-yil Katta odam kabi filmlardagi rollari bilan juda ham yaxshi tanish. Kanalimiz nomidan Anvar Kenjayev va uning yaqinlari, shuningdek muxlislariga chuqur hamdardlik bildiramiz. Joylari jannatda bo'lib, oxiratlari obod bo'lsin.